alaykum, salom alaykum. Show Shoot TV kanaliga xush kelibsiz. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Albatta, hammasi bu hazil edi. Bu shahidaliyimman. Qolgan hammasini Jamshidga o'zi davom ettiradilar. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov va Prins Nasim. Prins Nasim deb o'ziga laqab qo'yib olgan. Yurishingga qara, basharangga qara, soqqolingga qara, ko'p-katta bola ya. Azizlar, bu hammasi hozir. Biz hozir Sankt-Peterburg shahrining markaziy metrolaridan biri Nevskiy prospektdan Gostiniy devorga chiqyapmiz. Ya'ni Gostiniy devor bu 3-chi liniyani bog'lab beradigan yo'l. Shu qatorda mana Nasim Xolovga hozir prodyuserlik kompaniyalari telefon qilyapti. Nasim Xolovga kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, albatta obuna bo'linglar. Biz hozir bugun videomizni olishimizdan maqsad o'zbek blogerlar, ya'ni Shahid Alimov va boshqa popularni blogerlar Samarqand kafesida, Begovoya 3 bo'lsa Begovoyada o'tirgan ekan. O'shanga biz boryapmiz. Hozir sizlarga bor video lavhalarimizni oxirida ko'rsatib o'tamiz. Hammasi hazil. Sizlarni ozgina kayfiyatingizni ko'targan bo'lsam, men bundan juda ham xursandman. Albatta, Sankt-Peterburgda mana shunday manzaralarni ko'rish istasalaringiz, albatta har kuni kechki payti soat 2:00 da Sankt-Peterburgda mana shu Ermitaj atrofiga kelsalaringiz ajoyib bo'ladi. Bundan keyingi lavhalar o'dar bo'ladi. Qani unda biz ketdik. Stolda mana mashincha to'rbirchi joyi bo'ladi. Videosini ko'rmadilaringmi? Mana mashin joyida aylanib yurishga haqingiz bor sizga. Olasiz mana ARMS'da eng zo'r tarafi mana turibsiz. Bu yaqinroq keling. Bo'ldi, bitta orqaga polis turibdi. Mana. Mana bitta. Bunda kuchi bor, to'g'rimi? ARMS bundoq qilgan paytda mana bitta kuch turadi. Kuchni yo'qotmoqchi bo'lsangiz bundoq qiling. Ha, mana turibdi. Bunda oling, anaqa. Nima qiladi? Ana uje mana bitsep mana bitdan ajralgandan keyin uje siz kontrolingizga olib olasiz. Bunda qila olasiz. Tushunmay qoladi, bunda qilib qoladi. Hatto prochka bunda qoladi tepaga. Uje ko'rsan, hammasi bitsepdan ajratib olishdi. Eng qiyini ana bunda yonga tashlash. Qo'l sinib ketdi, bir narsa bo'lib ketadi. Ana asosiysi o'sha. Hamda qilib turibdimi? Bu ham haqiqiy. Qaram rezing nomidan tushish shart emas. Hech qachon xolisiz nomidan tushirmang, xolisiz nomidan tushiring. Nomidan tushib chuvora deganlar ham. Mashin nima? Nima bo'lsa ham yutish kerak. Oddiy texnikasi. Mashin nima? Aga xolisiz o'ynab ko'ring. Nima? Aga qiziqsin. Mana aga bilan ko'ring. Ha bo'ldi. Qincha kino ko'p ko'rayapti. Endi boru haqiqatdan zo'r video, zo'r anaqa video chiqadi. Piterga kelib 30 ta bolani chap qo'lda chap qo'lda. Ha, o'g'li o'ynamadi, chap qo'lda yutib ketdi dedi. Ha, strategiya. YouTube rahmat deb tavsiya qilgan. Bu boshlagan kun 1-2. Bo'ldi, bo'ldi deb o'ylayman. O'zim o'zim.
Чемпионат нашего тайлера курят. Как нам вашим кету? Все. Кем дали это дома? Қызғын бақыс кетті осы, оттаға сұрған кетті. Алды да. Браво, браво, браво. Өнгел ойды. Арым рейсінде, ең асосисі техника. Ойын ойлашым керек. Индийский кино легко, но паста окела для него, но я не могу. Да, да, да. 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 Да, Assalomu alaykum do'stlar. Yana kechki salom deydi-ku. Bu videolarimizni bir tarix zarvaraqlarida qoladigan video chiqadi. Mana shu Ermitajda mana ko'rib turganingizdek tungi Ermitaj odamlar o'zi kamaygan soat 12 hozir Ermitajda hamma aylanib mazza qilib yuribdi. Kun sovuq. Mana sizlarga hozir judayam YouTube olamini o'z o'rniga ega bo'lgan YouTube olamida o'z o'rniga ega bo'lgan yoshlarni judayam bir nima desam mashhur vloggerlarga aylanib qolgan Shahad Alimov. Mana ko'rib turganingizdek Shahad Alimov bilan telefon davomi o'shaytganimda kameram zaryadkasi tugab qoldi. Shu narsalar bilan hozir Jamshida kelaman. Mazza qilib aylanib, sizga 8 bitim iloj bo'yicha qiziqarli joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Nu endi to'g'ri Peterdagilarga qiziq bo'lmasa mumkin, lekin Peterda umuman bo'lmagan insonga iloj bo'yicha harakat qilaman. Informativ, ma'lumot berishga video.
Mana ko'rib turganingizdek Shahad Alimov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahad Alimov, sizni tanishganingizga molodes. Og'zim qaltirab ketdi. Sizni Shoshu TV kanalidan bezovta qilyapmiz. Ismim Jamshid, familiyam Ismatov. Hozirda o'zbek YouTube olamida qiziqarli odamlarni, mana shu musofir yurtda yurgan, butun dunyoda yurgan o'zbeklarni kayfiyatini ko'tarish maqsadida har xil parodiya, qiziqarli video lavhalar qilyapman. O'shanga mana sizni bugun nima desam, Allohni o'zi bir yetkazgan ekan, shunchaki bir qiziqib borardik video lavhalaringizni. Uje popularni vlogerga aylandingiz, mana 50 mingga yaqin obunachilaringiz, shunaqa bir chiroyli bugun obunachilaringiz bilan seminaringizni o'tkazib oldingiz. Kayfiyatlar qay darajada sizda? Kayfiyat zo'r. Men yangi davlatga borsam juda xursand bo'laman, sababi hozir ham o'zim blogimda aytaman, razvitsiyada odamni dunyo qarashini oshiradigan narsa. Ko'pchilik o'ylaydi, ota-onam puli ko'p deb o'ylaydi. Men ota-onam ko'p emas. Men o'zim ishlab pul topib, o'sha tin-tin qilib sayohat qilishni yaxshi ko'raman, sababi yoshman hozir. Davlatni ko'rib, kerak bo'lsa o'sha nima deydi, kelajakda bolalarim ham ko'p sayohat qilishiga bir nima deydi, turtki bo'ladigan inson bo'lib keladi. Mana ko'rib turganingizdek Shahad Alimovda aeroportda hozir registratsiyadan o'tdi. Ison omon mana shu ikkinchi uyiga, ya'ni Norvegiyani Oslo shahriga ison omon yetib borishini sizga tilab qolamiz. Mana shu Shoshu TV kanali nomidan mana shu Sankt-Peterburgda juda yaxshi kayfiyat ulashadigan bo'lsak, biz albatta juda ham xursandmiz. Sizni yana mana shu chiroyli kunlarimizga chaqirib, mana shu yerda kelsangiz, albatta kutib olib, Sankt-Peterburgga ko'rsatishga, mana shu Shoshu TV kanali hamda Shoshu TV kanali oilasi, Shahad Alimov oilasidek sizga albatta qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Sizga sog'lik salomatlik tilab, juda katta rahmat. O'zingizni izhorlaringizni bildirib qoling, bo'ldi. Bular xayrli. Rahmat, zo'r bo'ldi. Assalomu. Nima deydi? Qayerga borsam yangi odamlar bilan tanishgim keladi, yaxshi odamlar bilan. Mana yaqinda ular bilan tanishdik, mana ekranni orqasida turgan inson bilan tanishdik, nasmaygapman. Judayam maza qildik. Rahmat kattakon shunchalik mehmondasiz bo'lganingiz uchun. O'zim o'zbek xalqi ichida ham mehmondasiz bo'ladi. Shoshu TV kanaliga ham omad tilaymiz.